Assalomu alaykum, Kvartet jamoasi kanalini tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz, yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha shunaqa issiq havoda ko'rishib turibmiz va bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Ravotga tashrif buyurdik. Sababi bugun Mahbuzaxon onamizni ta'allut ayonlari, bizga jamiki yaqinlari, farzandlari, xo'jayini, aka-ukalari, opa-singillari murojaat qilgan. Hozir kirib, onajonimizni tabriklab, ko'ngillarini ko'tarib, mana shu ajoyib sovg'alarni topshirib chiqamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. 24ga 7 aloqadamiz. Demak, shunaqa yuqori kayfiyatli uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Kelinglar davraga aziz mehmonlar. Assalomu alaykum. Aka-ukalar, opa singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun opamning tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz opam shirin. Rahmat. Bitta qarsilar bilan. Assalomu alaykum, avvalambor hamdlarga. Undan avvalambor ta'allut ayonlar sizlar uchun ta'zim qilamiz. Jon umringiz uzoq, joningiz sog' bo'lsin. Jamiki farzandlarda, yaqinlarda baxtiga sog'-salomat bo'ling. Xonadoningizda shunaqa yaxshi kunlar hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Mana bugungi ajoyib kunni bir unutilmas qilish maqsadida bizga jamiki yaqinlaringiz, xo'jayiningiz, farzandlaringiz, akangiz, ukalaringiz, opa singillaringiz, jamiki yaqinlaringiz murojaat qildi. Mana shu yaqinlaringiz nomidan bitta qarsilar bilan ushbu sovg'alarni qabul qilasiz. Sovg'alarimiz juda ham ko'p. Aka-ukalaringiz va farzandlari nomidan mana shu sovg'alarni ham qarsilar bilan olasiz. Qarsilar bilan albatta. Va albatta tug'ilgan kunlarimiz, yaxshi kunlarimiz, tortlarsiz, shirinliklarsiz bo'lmaydi. Ushbu tortimiz ham siz uchun. Endi buni qayta shu yerga qo'yib turaveraman endi. Va yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Ushbu sovg'ani ham qabul bo'lasiz sizning nomingizdan. Qarsilar bilan albatta. Va onajonimiz bor ekan. Onangiz qani, onajon? Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Albatta, farzandlar, nabiralar sizni ham esdan chiqarmagan. Yo'q, farzandingizni dunyoga keltirib, oq yuvib, oq tarab shu elga qo'shganingiz uchun shu farzandlar nomidan onajon mana shu gulni qabul qilasiz. Qarsilar bilan albatta. Xohlasa onajon, mana hissalar uchun syomkalar bo'lyapti. Bizni ko'p yurtdoshlarimiz, musofirdagilar tomosha qilyapti. Endi onajon, yoshingiz katta, sizdan mana shu qizingizga, qolaversa farzandlar, nabiralarga bir dildagi gaplar, duolar bo'lsa bildirib qo'yasiz. Undan keyin qolganlardan tabriklarni eshitamiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum farzandlarim, hammalaring xush kelibsizlar. Mana mashu o'g'illarim xizmat qiladigan o'g'illarim, sizlar ham xush kelibsizlar o'g'illarim. Kam bo'lmanglar iloyim. Mashu Mahbuzaxon qizim, umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin iloyim. Yuzlarga kiring iloyim. Mashu uylar doim to'yxona, murodxona bo'lsin Allohim. Musofir yurgan Nosirjonim, umri uzoq, rizqi baland bo'lsin. Qo'sha qarib, yana to'ylarni qilib yaxshi kelinlar olaylik yana Allohim. Inshaalloh. Mashu farzandlarim, nevaralarim hammalaringa rahmat, kam bo'lmanglar iloyim. Qo'sha qalinglar, sizlar ham o'g'lim hammalaring. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor bi rahmatika ya robbal alamin. Shu farzandlariga doim shunaqa duo qilsa, sharchaga doim yuzlariga kirinib qolamiz. Davom etamiz. Endi esa opajon sizdan mana shu bir ukalaringizga, farzandlarga, xo'jayiningizga qanaqa bir rahmatnomalar, bir niyatlar, duolar bo'lsa bildirib qo'yasiz kelgan mehmonlarga. Undan keyin qolganlardan tabrik eshitamiz. Xush kelibsizlar. Sog' bo'linglar. Bolalarim baxtimga sog' bo'lsin, hammasi farzandlarim, xo'jayinim. Hammalari sog' bo'lsin. Rahmat. Siz ham rizo bo'lsin, rahmat. Qarsilar bilan, qarsilar bilan. Shuning ajonimiz yoshlarga yetib kelar. Davom etamiz. Endi esa kelgan mehmonlardan, yosh kattalardan boshlab birma-ketdan tabriklar berish so'raymiz. Kelgan yosh kichkinalarga ham o'tamiz. Assalomu alaykum kelgan aziz mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana biz bugun singlim Mahbuzaxonni tug'ilgan ayomga yig'ilgan ekanmiz. Fursatdan foydalanib singlimga uzoq umr tilayman, bolalarga bosh bo'lsin, ukam bilan qo'sha qarsin.
yaxshi kelinlarni olsin, ahli solih imonli kelinlar olsin. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'p ko'rsin iloyi. Umri uzoq bo'lsin, rizqli bo'lsin. Eng chaqqon kelinimiz, kelinlarcha eng a'losi hamda o'zi. Ko'stemas. Ko'stemas iloyi, oxirgacha shunday ketsin. Inshaalloh. Qizlari ham chaqqon, qizlari ham qizlari kuyovlari bilan baxtli bo'lsin. Inshaalloh. O'zi yaxshi ahli solih imonli insonli kelin olsin. Ko'rlarda o'tirsin, ukam bilan birgalikda qo'shaqarib hajilarga borsin. Iloyi. İlahim hacılarına hepimiz birgeliğinde varım birgeliğinde. Hepimiz şöyle meşhitlerde çırayla kalıp mehman bol oturuştu. Hepimiz gibi ola nasipsin. Sizlere aşkullarda keliler kudu okulasa şekerlerine hoş geldiniz. Rahmet. Rahmet. Allah Allah. Rahmet. Ya aşkullarda uzak hizmette. Rahmat qolamiz, davom etamiz. Kimda eshitamiz yana? Assalomu alaykum, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bugun ukam Mahmudxonni tug'ilgan kuni. Men ukamga uzoq umr tilayman. Nosirjon bilan qo'sha qarisin, bolalarni orzu havasini ko'rsin. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa hammasini tilayman. Iloyim hojota, hojona bo'lib yurishlarini tilayman. Bolalarni, nevaralarni bizni baxtimizga doim sog' salomat yursin. Yuzlarga kirsin ukam. Inshaalloh. Rahmat. Rahmat, kelish kelsin. Sog' bo'ling. Rahmat qolamiz. Davom etamiz. Sani kimni eshitamiz? Mana mana, Qudasi endi. Yo, Qudasi. Qudam emas, bu Xudo xolasa sinim. O'zim opa singil bo'lganmiz. Iloyim sog' bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Sog' salomat. Rahmat. Rahmat, qarsilar bilan. Rahmat qolaman. Lon ko'rsin emasdan shunaqa ko'ryapsizlar ba'zi bir xudolar shunaqa bo'linglar opa singil bo'linglar. Dars bo'lsin sizlarga deb qolaymi? Davom etamiz. Sani yana kimdan eshitamiz? Tarqam. Assalomu alaykum. Hammalaring xush kelibsizlar. Opam bilan pochchamga baxt tilayman. Iloyim jiyanlarim rohatini ko'rib yursin. Iloyim pochcham bilan billa hojilarga borib, katta hojilarga borib yuringlar. Bolalaringiz rohatini ko'ring opa. Tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Sizlarga sog' bo'linglar. Oqibatingizga ko'rsinlar. Rahmat qolamiz. Endi qani? Ukalardan eshitdik. Assalomu alaykum. Tashrifli odamlardan biri. Assalomu alaykum mehmonlar. Hammalar xush kelibsizlar. Opamiz Mahfuzaxon tug'ilgan kunlari, shukrona kunlari. Doim shunaqa kulib, xursandchilikda yurishini nasib qilsin. Inshaalloh. Bolalarini xo'jayini Nosir podshaning baxtiga doim sog'-salomat bo'lsin. Hammamiz baxtimizga. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa niyatlariga yetsin. To'ylar qilsin, hamisha xursandchilikda idor ko'rish hammamizga nasib bo'lsin. Kichkintoy oilaga kelgan. Ramazonim baxtlaringiz sog'-salomat bo'lsin. Ha, aladiz. Rahmat Allohga. Uylanganingizda to'ylaringizda xizmatda tursanmiz oilalar. Qani marhamat bo'ling. Qani farzandlar. Rahmat. Rahmat. Qarsilarni rahmat. Yo'q, otajoningizni, onajoningizni qo'llaridan yetalab Ka'balarga borish nasib qilsin inshaalloh. Xudo xolasa, yaxshi kelinlar olsin. Mahzonni o'zi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzlaringizga kiring, baxtingizga sog' bo'ling. Nosir pochcha bilan baxtli bo'ling. Ha, cho'p gapirasiz-ku. Qo'y yuraverasiz. Bo'lmasam davom etamiz. Xabardan tabriklarni eshitdik. Endi esa onajonlarimiz uchun ham, Mahfuz opamiz uchun ham, Mahfuz opamiz onajonlari uchun, jamiki farzandlari nomidan onajonlar uchun ajoyib qo'shiq shu qo'shiqni jamiki farzandlari nomidan qabul qilasizlar. Marhamat, tabriklaymiz. Hayot boshqacha, birga yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, onam kasalman demang. Holi yomonman demang, adob bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan bir yon. Onam kasalman demang, holi yomonman demang, adob bo'laman. Jonu jahon deding,
من رحمت بایم بایم آنه جانلارمز بس فرزندلارده بردیه سا سلامت بولی هیچ قشان کسل بولیش مثلا بزنه دعا قلیم استه چرچه مثلا نکالمز بویدتو دایم ایتم ایچته چرچه میبن نام ایتمز خوشلارن تبریکلارن اشتی گنده سخر دامیده یه سلی چون برسم نرگیب شوالمز نه بر خدا چرشه یه گتی من هم تماشا کلی گیم نیست البته تویان کنلر گه شو خوشگلر اویلر یه رشاده برچه برچه نه درمز گه تکلی کلمز هنی مرنبا شو خوشگلر هنی چیلن هرده باشکندن ها رسیده رحمت
inanç oynayan kol ayağılar hiç kaçan dert görmesin deyip kalemiz elbette. Hanadanilerden şuna yaşlılar hiç kaçan terk etmesin. Daima şuna da kuğunak oynayan külüm yürüyüş nasıl kısa hamileler deyip kalemiz. Xudo xolasa yuzlariga kelib yuz yoshli yulayla qilganlarni ham bizga kelib xizmatlash nasibsini qolamiz. Rahmat endi onajonlar, yosh kattalar bizga yetib duo qilib berasizlar. Amin. Amin. Avvalambo shu xonadagi, ukam xonadagi hammalarga xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanalar bo'lsin. Hammalaringiz tan joyingiz sog' bo'lsin. Kelgan xizmatlaringizga Alloh rozi bo'lsin. Ilon tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Xalqqa xizmat qilib charchamanglar. Amin. Hammamiz xatolardan xato bo'lmaydi. Kelasi yillarga mana shu almashtiriladi. Hammamiz sog' salomat. Yana mahalladagi hammamizga shunaqa chiroyli sizlar ixtiyoringizga nasib qilsin hammamizga ham. Tanajonlaringiz sog' bo'lsin, elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, musaffo osmonlarga quyoshlarni ko'z tegmasin. Ko'rganlarda Alloh rahmini etsin, har xil balo qazofatdan saqlasin. Ilohi amin. Qarilarimizga iymon bersin, yoshlarimizga umr bersin. Rossiyada yurgan barcha mo'min musulmonlarni, farzandlarimiz, ukalarimiz hammasini Alloh o'zi panohida saqlasin. Cho'ntaklari pulga to'lib, hammasi suyunib hammamiz bag'rimiz butunida diydorlashib ko'rish nasib qilsin. Rahmat kelganlaringizga. Hammalaringizlar ham sog' bo'linglar. Salomatdan bo'linglar. Umrlaring uzoq, sog'ing baland bo'lsin. Doim elning xizmatida mana shunday o'ynab kulib yurishni sizlarga nasib qilsin. Doim kutib olaylik bizlar hammamiz xursand bo'lib o'g'lim. Mazasa xursand bo'ling, mazza qiling. 1 yoshga yoshardik, 10 yoshga yoshardik. Ilam xush kelibsizlar hammalaringiz. Xo'p, demak aziz do'stlar, shunaqa yuqori kayfiyatda navbatdagi uyga tashrif loyihamiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'ylaymizki, bugungi tashrif sizlarga manzur bo'lib, bizni jo'natgan insonlar yoqdi degan umiddamiz. Qanaqadir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'rab qo'yamiz. Bizni tomosha qilib turganlar, siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Albatta qo'limizdan kelgancha butun O'zbekiston bo'ylab xizmatlaringizda hamisha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofirdagilar o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Kvartet jamoasi doim sizlar uchun xizmatda.